Barchaga assalomu alaykum. Hozir Toshkent viloyati yangi yo'lga zo'r-zo'r texnikalar kelibdi. Limken Europal 7 va Kemper 2 qatorli Makke Silos apparati 60-70-90 xullas tanlamaydi va klass markant 55 va 65 markalaridan kirib keldi. Ya'ni bularning hammasi pul topar texnikalar hisoblanadi. Germaniya tomonidan kirib kelgan, Yevropadan mana shu apparatlarimiz va texnika va Makke Silos apparatlarimiz kirib keldi. Hozir YouTube kanalimda siz mana shu video ostiga bir dona like bossangiz kanalimiz uchun hissa qo'shgan hisoblanasiz. Hozir bularni barcha texnikalarni narx-navolari bilan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Videoni boshladik. Bu pluglarimizni narx-navolari bilan tanishtirib o'tamiz. Bu plugimiz Limken Europal 7 model plugi hisoblanadi. Germaniyadan kelgan, o'zimizda ishlamagan. Holati ideal darajada, manzilimiz esa Toshkent viloyati Yangiyo'lda joylashgan. Mana shu pluglarimiz tur plus o'zi, ya'ni tur korpusli plug. Mana shu holatda keldi va mana shu plugimizni Xudo xolasa sotuvga qo'ydik. Narxiga keladigan bo'lsa 22 ming, albatta kami bor, do'stlar. Navbatdagi plugimiz esa Limken Europal 5 modeli hisoblanadi. 3 plus 1 Germaniyadan kelgan. Holati ideal darajada, sostyanasi zo'r. Bu pluglarni Germaniya tomonida sotib olish jarayonida tekshirib olinadi va O'zbekistonga olib kelib, Xudo xolasa fermer va klaster va traktorchilarga Xudo xolasa sostyanasini a'lo darajada sotamiz. 3 plus 1 ana balonlarini ko'rib turibsiz, sostyanasi zo'r. Narxiga keladigan bo'lsak 21 ming, albatta kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Mana shu ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling. Navbatdagi plugimiz Limken Europal 5 hisoblanadi. Atvallarini ko'rib turibsiz, yirik Europal 7 bilan bir xil. Xashlarini ko'ringlar, hammasi zo'r, zavodskoy. Chunki biz Germaniya tomonidan tekshirib olamiz va O'zbekistonga olib kelib sotamiz. 3 plus 1. Bu plugimiz 135 ot kuchidan 150 ta ot kuchigacha bo'lgan traktorlarga zo'r tushadi. Endi yog'i ham o'zingizga bog'liq. Sostyani ideal, atval yangi, prikpulujni atval yangi, do'litasi yangi. Narxi esa 22 ming, albatta kami bor. Navbatdagi plugimiz esa Limken Europal 7 modeli hisoblanadi. Germaniyadan mana shu holatda kelgan, o'zimizda ishlamagan, sostyani ideal darajada, tur plus, ya'ni tur korpusli plug. Ya'ni bitta korpus qo'shsangiz 5 korpus bo'ladi. Palovoy doska va palovoy doskani uchi, prikpulujni lemix yangi qo'yilgan Germaniya tomonida. Narxiga keladigan bo'lsak 23 ming, albatta kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Bularni hammasini Germaniya tomonida bizga tekshiruvda Xudo xolasi o'tkazib, mana shu holatda olib kelganmiz. Xo'sh, navbatdagi plugimiz Limken Europal 7 hisoblanadi. Pashti yangi plug. Ya'ni yangi bilan pashti bir xil. Sostyani yangi masla plug hisoblanadi. Germaniya tomonidan kelgan mana shu plugimiz 3 plus 1 hisoblanadi. Pashti hamma narsasi yangi. O'zimizda bunaqa plugdan endi sotishimiz, menimcha, bunaqa plug hali sotuvga qo'ymaganmiz. 2023-yil dekabr oyida mana hozir syomka qilmoqdamiz va mana shu plugni Xudo xolisa fermerlar, traktorchilar, klasterlarga sotuvga qo'ydik. Narxi esa 25 ming, kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Navbatdagi plugimiz esa Limken Europal 5 model hisoblanadi, Germaniyadan kelgan. O'zimizda ishlamagan, holati ideal darajada. Manzilimiz esa Toshkent viloyati Yangiyo'lda deb o'tilmoqda va mana shu plugimiz 3 plus 1 model hisoblanar ekan. Germaniyadan mana shu holatda kelgan. Narxiga keladigan bo'lsak 24 ming, albatta kami bor, kelishtirib qilib beramiz deb o'tilmoqda. Bunaqa bu modeldan 4 ta dona bor ekan. Pastdagi raqamlarga bog'lansangiz batafsil ma'lumotini olsangiz bo'ladi va qanday pluglar bor va kelishtirib olsangiz bo'ladi. Navbatdagi plugimiz ham Limken Europal 7 hisoblanadi. 5 korpusli, ko'rib turibsizlar, ideal darajada.
yonida silindri bor, zahvat silindri bor. Atvallarini ko'rib turibsiz, lem hududlari va qolgan joylari ham yangidek 80% holatda turibdi. LMX va palovoy doskani 3i yangi qo'yilgan Germaniya tomonida. Qolgan joylari ham pastdi 80% holatda ideal darajada. 4+1 5 korpusli. Buni narxi esa 26 ming, albatta kelishtirib qilib beramiz. Mana shu ekrandagi raqamlarga bog'lansangiz, batafsil ma'lumotini olsangiz bo'ladi do'stlar. Navbatdagi plugimiz esa Lincoln Opal 90 rama hisoblanadi, 90 tali. Ya'ni bu 89, MTZ 89, MTZ 95, MTZ 1221, MTZ 1025 shunga o'xshash ot kuchiga ega bo'lgan traktorlarga zo'r tushadi bu plugimiz. 2+1, yana bitta korpus ulasangiz bo'ladi. Unga hojat yo'q, mana shu holatda ishlatsangiz ideal yeringizni haydab beradi. Buni narxi esa 12 ming, albatta kami bor. Navbatdagi texnikamiz esa, ya'ni apparatimiz Kemper. Ikki qatorni uradi, ya'ni 60, 70, 80, 90, 100, undan ham yuqorisi, undan ham pastini ham silos qilib beradi. Uni holati ideal darajada, sastiyanasi zo'r, masla ishlab beradigan jaydari apparat hisoblanadi. Xuddi Kuchen Twinies 90 ikki qatorligiga o'xshaydi. Ya'ni bu undan ham ustun taraflari 60 70 89 grad tanlamaydi. Bu apparatni ko'rib turibsizlar. Ya'ni hozir yo holati chachilib kelgan, ya'ni otib beradigan jihozi, ya'ni ikki yonda vilkalari hali qo'yish kerak. Hozirgi holati esa tayyor olib ketadigan holatda turibdi. Baribir olib ketish jarayonida bularni yechib qo'yiladi. Narxi esa 20 ming, albatta kami bor. Kelishtirib beramiz. Xo'sh, press apparatlarga ham yetib keldik. Bu markamiz Class Markant 65 marka hisoblanadi. Sastiyanani ko'rib turibsiz, ideal darajada. Bunaqasi bir yilda bir marta keladi. Yonida silindrlari ham bor. Hali ishlash jarayonida sotib olingan, hali hech qanday yuvilmagan, hech qanday tiyilmagan, mana shu holatda kelgan. Germaniyadan kelgan 65 markali press podborchigimiz, ya'ni sholichiligi juda ham zo'r keladi. Bu sholi, somon, beda va boshqa ekinlarni ham press qiladi. Narxi esa 20 ming, albatta kami bor. Sastanesiga qarab narxi belgilangan. Kelishtirib beramiz. Ekrandagi raqamlarga bog'laning do'stlar. Navbatdagi apparatimiz esa Class Markant 55 marka hisoblanadi. Ko'pchilik traktorchilar sevadigan markasi hisoblanadi. Ya'ni 55 sastiyanasi a'lo darajada, ichlarini ko'rsatib o'tamiz. Hali yuvilmagan, mana shu ishlash jarayonida sotib olingan apparat hisoblanadi. Hali qo'l uchi ham tiyilmagan ham bo'ladi. Hozir sizlarga ipini ko'rsatamiz, Germaniyada ishlangan ipini. Bu mol chaynab o'rgan taqdirda uni mol hazm qilib yuboradi. Bizaning ipi uje tiqilib bir bola bo'lib qoladi. Bunda hazm bo'ladi. Narxi esa 18 ming, albatta kami bor, kelishtirib beramiz. Kelsanglar savdo qilamiz. Navbatdagi apparat Class Markant 65 marka hisoblanadi. Germaniyadan kelgan, hammasi birdaniga kelgan. Sastiyani ideal darajada, ko'rib turibsizlar, ichini ko'rsatamiz. Ichlarini ko'rib turibsizlar, sastiyanasi zo'r. Ishlash jarayonida sotib olingan. Narxi esa bu apparatda 18 ming, albatta kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Tegilarini ko'rib turibsiz, sastiyana zo'r. Manzili esa Toshkent viloyat Yangiyo'lda joylashgan. Buni ham ipini ko'rib turibsiz, xunday Germaniyada ishlagan ip. O'zimizda bunaqa iplar yo'q. Navbatdagi chetda turgan apparatimizdan 65 marka hisoblanadi. Chunki xolisi 55 tali bilan bir xil ishlaydi, bir xil press qiladi, bir xil razmerda press qiladi, qattimligi ham hamma narsasi bir xil bo'ladi 55 bilan. Faqat
sholiga ishlab beradi, yaxshiroq ishlab beradi. 65 shuni qulaylik tomoni bor. 55 bilan bir xil, osiyli bir xil ishlaydi. Hech qanday farqli joyi yo'q. Aborot ustun tomoni zatkasi keng. Mana shu holatda mana Germaniya tomonidan sotib olingan, sostayani ideal, hali yuvilmagan, hech qanday narsa qilinmagan. Mana shu holatda sotamiz. Narxi esa bu apparatni 19 ming albatta kami bor, kelishtirib beramiz. Kelsanglar, bu ham Germaniya tomonida ishlatilgan iplar. O'zimizda bunday iplar yo'q. Xolasanglar, kelishtirib beramiz. Xudo xolisa savdo qilamiz. Hech qanday bitta narxda turib qolish yo'q. Albatta savdo bo'ladi. Do'stlar, videolarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta mana shu video ostiga bir dona like bossangiz, kanalimiz uchun hissa qo'shgan hisoblanasiz. Hammaga rahmat.